Sutcham, oxir обед bo'ldi, kirmaysizmi? Voh voh, ey, uylanish buncha mazza. Hozir boraman o'zimni lapar lupircham. И, ha bacham, qayerga? A onajon, обед bo'ldi, ozgina dam olsam dedim. Ha, kir borsan, yot. Kelin chaqir, man bitta massaj qilib qo'ysin-da. Xo'p. O. Opajon, ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi. Kelin, endi siz kechki ovqatga qarang. Ha demay dadajoningiz keladi. Ovqat deb ko'tini yirtib. Ha, kelin poshsha, ukam charchatib qo'ymayaptimi? A sizlar qo'ymayapsizlar shunga. Yangachi. Ho, Azamatjon. Ovqat utingizni olib chiqing, sochim dazmollab olay. Xo'p, hozir olib chiqaman. Rahmat yanga. Bo'lding ishlaring tezroq yur, kech bo'libdi. Kecha sensiz yotolmam, seni boshdan otolmam. Labay dadajon. Avval achchiqqina qilib choy damlang, qanday ishdan keldi? Xo'p, hozir. Choy ichib damlaydi hozir dada. Man nima uylandim, man nima uylandim? Xotinim bilan 5 daqiqa yolg'iz qololmasam. Man shunday ish qilay, bular man bilan xotinimga umuman ishi bo'lmay qolsin. Akam ketdilar. Nima qilay aka gapirsa? Dadasi, o'g'lingiz mashina olib kelibdimi? Aylanay, jentrop ketdi-ku bu. Dadajon, keliningiz akasi sizga jentra sovg'a qilibdi. Mang. Bacham rahmat, lekin qaysi salondan olibdi buni? Aytsam ishonmaysiz dadajon, Qashqadaryodagi avtomillionda mashinalar uchun maxsus chegirmalar ketmoqda. Narxlar arzon. Bundan tashqari ular trading xizmatlari ham bor ekan. Ya'ni eski mashinangizni olib, yangisiga almashtirib berishadi. Endi maza qilib haydaysiz. Lapar lupircham, ana endi bizlarni kuchiga bezda qilolmaydi. Ketdik. Kelin. Labay oyijon. Siz ham o'tiring. O'zingiz ham bitta oyijoningiz gaplashib berasizlar, sakaltaga o'g'il hasratim ham hal qilolmaydi. Man uyga mindim ana. Men shu yerdaman. Bitir hay, ketdik.